Oilam bilan ham yura olmayapman. Bola chaqam bilan ham yura olmayapman. Umuman tinchlik bermayapti menga bu xodim. Salomov Shahzod haqida gapirib bermoqchiman. Bu xodimning oyog'i yerdan uzilgan. Yoki o'zi chetda turib, yon atrofidagi xodimlarda blogerlarga yurgizib yuboryaptimi ekan? Menimcha bu xodim Salomov Shahzod tantanali qasamyod qiladigan paytda o'zbek xalqini, oddiy fuqarolarni qamab, chiritib, boshini milisaxonadan chiqarmayman deb qasamyod qilgan bo'lsa kerak bu. Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana hozirda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan bizga murojaat kelib tushdi. Murojaatda aytilishicha bo'yicha bloger Miraliyev Umid akaga ichki ishlar tomonidan bosim va ta'ziyqlar bo'lyapti turgani aytilmoqda. Ya'ni bu holatlar 2022-yildan beri bo'lib kelyapti ekan. Ya'ni o'sha xodim, tezkor qidiruv bo'lim xodimi Salomov Shahzod degan xodim tomonidan to'xtovsiz, ayovsiz zulm, ta'ziyq va bosimlar, tahdidlar bo'lib kelmoqda ekan. Bu holatlar qanchalik to'g'ri va undan tashqari boshqa fuqarolarga ham aynan shu xodim tomonidan, ya'ni tezkor qidiruv bo'lim xodimi Salomov Shahzod degan xodim tomonidan fuqarolarga ham zulm o'tkazmoqda ekan. Bu holatlarga Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'i qanday qarar ekan? Yoki ichki ishlar boshqarma boshlig'i xabari bormi ekan? Yoki o'zi chetda turib, yon atrofidagi xodimlarda blogerlarga yurgizib yuboryaptimi ekan? Tarbiyada qilyaptimi ekan? Men shunga hayron bo'lyapman. Bu holatlar bo'yicha Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasidan rasmiy munosabat kutib qolaman. Assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov. Men Miraliyev Umid, Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilganman. Sizga murojaat qilishimdan maqsad Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xodimi Salomov Shahzod haqida gapirib bermoqchiman. Bu xodimning oyog'i yerdan uzilgan. 2022-yildan buyon menga tinchlik bermayapti. Kitob tumaniga bordim degunimcha ikkita yoniga shotiri bilan kafe, choyxona, to'yxonani oldida paydo bo'ladi. Oilam bilan ham yura olmayapman. Bola chaqam bilan ham yura olmayapman. Qachon qarasang rasmga tushiradi, qanaqadir agar yolg'iz bo'lib qolsam, mendan o'ch olish uchun o'sha ikkita shotirdan foydalanib, menga qanaqadir bir jinoyat shoshmoqchimi, pastava qilmoqchimi, uni Xudo biladi. Umuman tinchlik bermayapti menga bu xodim. 2025-yil yanvar oyida ham Kitob tumaniga borganimda o'sha kafega ovqatlangan kirsam, o'sha yerda ham paydo bo'ldi. 2 soat o'tirdim do'stlarim bilan. 2 soat poylab o'tirdi. Agar yolg'iz bo'lganda bilmadim nima ish qilardi u. Undan tashqari meni ichki ishlar bo'limiga chaqirtiryapti. Men aytayapman, bu chaqirish bo'yicha menga birorta bir chaqiruv xati bormi? Birorta bir ustimdan shikoyat qilganmi desam, yo'q deydi. Bo'lmasa nimaga chaqiryapsan meni dedim. Mana hozir shu zapsni qo'yib beraman. Alo. Bu boyama uncha e'tibor bermadim. Varganzaman dedingizmi? Varganzadan men o'zim dedim. Hozir qayerga ishlayman dedingiz? Kitobga milisaxonaga. Nima bo'lib? Sir bo'lmasa. Tezkor vakil bo'lib ishlayman. Kim? Tezkor vakil bo'lib. Nima? Boya bu ochiqcha gaplasha olmadik. Nima o'zi masala? Aytsa bo'ladimi? Bir suhbat siz bilan bo'ladi, xolos. O'yna yo'q. Yo'rtobchiga yo'qdi, bu yo'qdi. Bo'layotgan holatlarni. Xo'sh, uni kim nachalnik aytdimi? Bizlarga shuni topshiriq bo'lgan. Bir suhbatga siz chaqiryapman, taklif qilyapman. Varganza kimni o'g'liman dedingiz? Suhrobni jiyaniman dedim, Abduvon o'g'liman. Nima? Ofitsialda nima bo'lganmi? Biror narsa, qog'oz. Yo'q, unaqa hech narsa yo'q. Bo'lmasa kattalaringizga ayting, bormaydi. Nagil aytavering. Kim aytdimi? Yo'q, nagil aytavering. Kim so'ragan? Men Salomov Shahzoddan so'rayapman. Sen ham kitobliksan. Seni otang kim, qaysi avloddansan deb so'rasam,
"Men faloncha Suhrobni jiyaniman" deydi. O'zini bobosini aytayapti, otam deb, falonchani o'g'liman deb. O'zingni otangni aytsang nima sen? Birov seni la'natlaydimi? Faloncha Suhrobni deydi, jiyaniman deydi. Nima qilaychi uni jiyani bo'lsang? Bilaman, u boyvachcha, o'zicha hali tanish bilishi ko'p. Shunaqa insonlarni o'shani taniydi deb endi menga Suhrobni aytayapti. Suhrob bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Qonuniy menga chaqiruv xat bo'lmasa nima qilasan men chaqirtirib? Endi ichki ishlar binosiga olib borib, menga bosim qilib, qanaqadir qo'rquv uyg'otmoqchi-da bu. Qanaqadir jinoyatni bo'ynimga ilmoqchimi? Endi buni Xudo biladi. Undan tashqari yana bir holatga aniq fakt bilan isbot qilib beraman. Salomov Shahzod o'sha Kitob tumani Marganza qishlog'ida yashovchi, mana hozir arizasi ham bor qo'limda. Ortiqov Manuchexir Mahma Yusupovich degan yigit O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi bilan o'sha qidiruvga berilgan hamda 2024-yil 1-dekabr kuni Kitob tumani Ichki ishlar bo'limi vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga keltirilgan. Shu yerda saqlangan paytida 1-dekabr kundan 12-dekabr oralig'ida Salomov Shahzod o'z mansab vakolatdan foydalanib, hech qanday bunga tegishli joyi yo'q. U tergovchi emas yoki advokat emas, yo bu ishga aloqadorligi yo'q. Ortiqov Manuchexir Mahma Yusupovichning oldiga kirib, o'sha tog'asi Qodirov Suhrobni tanishlari Niyozov Dilxirojni pullarini qaytarib berishligini, agar pulni bermasang bir necha yilga qamatib yuborishligini va o'sha qamoqxonada boshiga og'ir kullar solishini aytgan. Va hamda bosim qilgan. Hamda o'sha Manuchexirdan pullarni qayerga qo'yganligini, kimga ekanliklarini oldiga qog'oz yozma ravishda yozib berishini talab qilgan. Bu qanaqa xodim bu? Nima? Bu tergovchi bo'lmasa bu yoki advokat bo'lmasa, ishga aloqadorligi joyi yo'q bo'lsa, nima uchun kiradi bu? Ushbu holat bo'yicha ham mana o'sha Manuchexirning advokati shikoyat yozgan. Shundan so'ng 2024-yil 3-dekabrdan 5-dekabr oralig'ida o'sha vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga Salomov Shahzod kirganligi, xodim ruxsatsiz kirganligi hamda u yerda o'sha telefon orqali gaplashilganligi, o'sha yerda mana bosim qilganligi haqida mana kamerada, kuzatuv kamerasidan video lavhalar olingan hamda Kitob tumani vaqtinchalik saqlash hibsxonasi xodimlari Dilshod va Ahror degan ismli xodimlar haqiqatdan Salomov Shahzodni kirganligini tasdiqlovchi shikoyatlar, o'sha arizalarni yozib berishgan. Bu nima bu? Qanaqa bu xodim bu? Nimaga nazorat yo'q? Buni hech kim so'ramaydi. O'zing bir oddiy xodim bo'lsang, senga taalluqli ish emasligini bilib turib, nimaga kiryapsan? Xo'p, tog'ang endi puldor bo'lishi mumkin, Suhrob. Lekin seni qanaqa birga aralashishingga haqqing bor. Mana hurmatli O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, hech qanday haqqi yo'q bo'la turib, bu xodim bemalol vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga kirib, EVSga kirib, o'zi qamoqqa yotgan, jabr chekayotgan fuqaroni unga bosim qilib, mana shunaqa noqonuniy xatti-harakatlar qilib EVSga kirib chiqyapti. Kirib chiqqan. Undan tashqari Manuchexirning advokati 2025-yil 28-yanvar kuni ushbu holat bo'yicha Salomov Shahzodni ustidan tegishli joylarga shikoyat yozib, Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilayotgan paytda oradan bir necha kun o'tgandan keyin, ya'ni 2025-yil 15-fevral kuni xizmat tekshiruvi ketayotgan paytda Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv bo'limiga ko'tarilib ishga o'tib ketyapti. Bu nima degani bu? Buni kadrlar bo'limi yoki boshqa bo'limlar, inspeksiya birorta bir nazorat qiluvchi organ ko'rmayapti buni, tekshirmayapti. Chunki tankasi kuchli bu Salomov Shahzodni.
Buni ustidan xizmat tekshirib ketyapti. Bu bir pog'ona yuqoriga ko'tarilib, boshqa joyga viloyatga ishga o'tib ketyapti. Mana sizga Qashqadaryo viloyati ichki ishlarda nimalar bo'layotganligi. Bemalol buni Salomi Shahzodning tog'asi, bobosi, boshqasi, o'zining qarindoshlari bemalol bez nomersiz mashinalarda yuradi. Uni hech kim tekshirmaydi. Chora ko'rmaydi. Qashqadaryo viloyati Kitob tumani ichki ishlar o'sha yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimlari ham biladi buni. Uchastkovoylar ham biladi bu narsani, lekin bir tekshirib chora ko'radigan odam yo'q. Hozirgi kunda mana men bilan bo'lgan holat bo'yicha mana isbotlab beryapman. Ikkinchi holat bo'yicha mana Ortiqov Manuchexer Mahmad Yusupovich bo'yicha mana isbotlab, mana faks bilan beryapman. Mana Manuchexerning shikoyat arizasi mana. Salomov Shahzodning ustidan yozgan shikoyat xati bu. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov. Bu xodimni men qanaqa qilib bu tantanali ravishda qasamyod qilganiga men shubham bor. Menimcha bu xodim Salomov Shahzod tantanali qasamyod qiladigan paytda o'zbek xalqini, oddiy fuqarolarni qamab, chiritib, boshini milisaxonadan chiqarmayman deb qasamyod qilgan bo'lsa kerak bu. Men shunday deb o'ylayman. Umuman bu o'zini bosar tusani bilmayapti bu xodim. Bu noloyiq bu ishlashga. Men noloyiq deb fikr bildiraman. Shaxsan meni fikrim bu. Iltimos qilib so'rayman. Hozirda Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xodimi Salomov Shahzodga nisbatan ishdan bo'shatish hamda uni tizimdan olib tashlashni so'rayman.